3-oyninki 11-kuni mollarni yanala bahosida yurib setyapmiz, davomlashyapti. Tortma tugidi. Quruq menqamizda aynak bor. Aynakdan keyin ba'zan mollarni qurashtirib ulgurtamayapmiz. Shunga hamda o'zing akitib qurashtirsang bir baho, biz bersak bir baho sotamiz. Mavi 139 ko'y sotgan, hozir 99 ko'y. O'zingiz akitib qurashtirmasangiz 69 ko'y. Ayraniki man 99 ko'y sotgan, hozir 79 ko'y. O'zim akitib qurashtirmasangiz 39 ko'y. Mavsi buni 79 sotdikmi? 79 ko'y sotgan, hozir 59 ko'y. O'zim akitib qurashtirmasangiz 29 ko'y. Mavut yashgila 100 ko'yligi mushu qoldi. Ayrandan keyin 300 ko'yligi mushu qoldi. Tugidi. Ma sajila bu sajila san mushul qoldi. Bular hozirdan boshlab 300 ko'y. Ayrandan keyin mavi qimmat buloq degan shu bilan bu. Bular mushul qoldi. Bular 80% sotgan. Hamda mushu 6 hafta qolibdi. Hozirdan boshlab 70%. Ayrandan keyin nega? Dashilava, dashila 32 so'mligi, bir xili va 200 ko'y, bir xili va 250 ko'y. 42 so'mligi hammasi qayshinniki, u 450 ko'y. Makarvat 300 ko'y, makarvat 400 ko'y. Mavu top 1170 80% nechuldi? Ashuldi. Aynaniki makarvatlar yanala 1 metr 80ligi 399 mushu padida mavi 1,5 metrligi 299. A bir tal boshni shundoq sotilgan edi. Hamda butun karvon tashlab beramiz. Mavi jozla yanala mush yezilgan bahosining 80%. Masalan, mallarni 880 ko'y, 80% 670 necha ko'y bo'ldi. O'rnimiz Turpan shahri ichida, Turpan shahri ichida Chulich yo'li makon ostidagi uzun yo'lda qatnash bekitida. Misha kelsanglar bo'ldi. Mana o'rindiqlar jiqqamidi 120 ko'y.